Zamonaviy neoklassik uslubida ta'mirlangan kvartira qidirayotganlar uchun bitta kvartiramizdan sizlarga reklama qilib bermoqchimiz. Yangi ta'mirdan chiqqan, hech kim yashamagan shunday mebel texnika olib kelinsa bo'ldi, yashashga tayyor. Bu uyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Feruza dahasida joylashgan. Orientirimiz Eko bozori ro'parasidagi mahalla bo'ldi. Bu uyimiz 7 qavatli novostroykaning 2-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 2 xona, lekin 3 xona qilingan, 49 kvadrat metrdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvish faqatno eshigimizda joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonga bemalol stroyni mebel yasattirib olsangiz bo'ladi. Stroyni mebelga joy ajratilgan. Uyimiz a'lo darajada neoklassik uslubida ta'mirlangan. Devorlarimizdagi attachmento va sifatli emulsiya ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamizda joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzelga bo'lsa kafel qilingan va 100% to'pli pol qilingan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televideniye hamma sharoitlar bor. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Uyimizning hamma xonalariga mana shunaqa sifatli eshiklar o'rnatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa zal joylashgan. Bemalol divanni zona qilib, televizor ko'rib, dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu zalimizdan bo'lsa oshxonaga o'tib ketsa bo'ladi. Mana shu oshxonamizda bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, xolodilnikka ham joy ajratilgan. Mana shu shkafimizning ichida bo'lsa dux kontrning kotelimizni joylashtirilgan. Bu oshxonamizning oynasi shunda detskaya plashchatkaga qaragan. Bu oshxonamizdan bo'lsa bitta xonaga o'tib ketsa bo'ladi. Xonaga ovqatlanib o'tiradigan joy yoki detskaya spalniya qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hamma xonalarimizga sifatli romla, sifatli romla bilan birgalikda mana shunaqa xavfsizlik panjaralari ham o'rnatilgan. Mana shunaqa yangi kvartiralarga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Mahallamizda juda ham tinch va juda ham fayzli mahalla. Bu novostroykamizni o'zini bu yerda zelenoy zonalari, besedkalari va bolalar maydonchalarini ham ko'rishingiz mumkin. Ahrangaymi zonada joylashgan bu novostroykamizni xavfsizligi uchun xavfsizlik kameralari ham o'rnatilgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.